Assalomu alaykum. Migrant News haftalik digesti bilan ekraningiz qarshisida jurnalist Tolib Rahmatov. Demak, o'tib borayotgan haftadagi eng muhim voqealar haqida qisqacha. Bu haftada ham Rossiya tomonidan Ukrainadagi harbiy amaliyotlar barham topgani yo'q. Ikki tomon qurolli kuchlari safida katta yo'qotishlar bor. Rossiya mudofaa vazirligi ham ilk marotaba Ukrainadagi yo'qotishlarni ma'lum qildi. Unga ko'ra, jangovar amaliyotlarning birinchi haftasida 500 ga yaqin rus askari halok bo'lgani qayd etildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin dunyo mamlakatlari tomonidan e'lon qilinayotgan sanksiyalarga javoban, shuningdek, valyuta bozorini tartibga solish maqsadida mamlakatdan 10 ming AQSh dollardan ortiq naqd pulni olib chiqishni taqiqlashga doir farmonni imzoladi. Bu amaliyot ikkinchi martdan kuchga kirdi. Cheklov qachongacha amalda bo'lishi hozircha noma'lum. Eslatib o'tamiz, Rossiya Ukraina hududida harbiy amaliyotlarni boshlagach, rubl keskin qadrsizlandi. Markaziy bank asosiy stavkani 20% ga oshirdi va valyuta kursini barqarorlashtirish uchun 2014-yildan beri ilk marotaba valyuta intervensiyalarini amalga oshirdi. Biroq Rossiya Markaziy bankiga ham dollar va yevrodagi oltin valyuta zaxiralaridan foydalanish bo'yicha sanksiyalar qo'llanilgach, o'z zaxiralaridan foydalana olmay qoldi. Yakunlanayotgan haftada Rossiyada yana bir jiddiy qonun qabul qilindi. Bu qonun bevosita o'zbekistonlik migrantlar ham ehtiyot bo'lishi talab etiladigan hujjat hisoblanadi. Gap shundaki, Davlat Dumasi yolg'on xabar, fake tarqatganlikka doir jinoiy javobgarlikni belgilovchi qonunni qabul qildi. Unga ko'ra, Ukrainadagi urushga doir yolg'on xabar tarqatganlar Rossiyada 15 yilgacha qamalishi mumkin. Aniqroq aytadigan bo'lsak, Rossiya qurolli kuchlarining harakatlariga doir qasddan fake xabar tarqatish 700 ming rubldan 1,5 million rublgacha jarima yoki 3 yilgacha koloniya, mansabdor shaxslar uyushgan guruh tomonidan dushmanlik yoki ko'rolmaslik kayfiyati bois dalillarni sun'iy ravishda tashkil etgan holda fake xabar tarqatish 3-5 million rublgacha jarima yoxud 5 yildan 10 yilgacha koloniya bilan jazolanishi mumkin. Og'ir oqibatlarga olib kelgan yolg'on xabarlar uchun hech qanday jarima yo'q, 10-15 yilgacha koloniya bilan jazolanadi. Shu munosabat bilan Rossiya va Ukrainadagi vatandoshlarni ushbu davlatlar o'rtasidagi harbiy ziddiyatni kuzatish, turli ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlarni do'stlarga ulashish, tarqatish borasida ehtiyot bo'lishga chaqirib qolamiz. Chunki ushbu qonun ijrosini ta'minlash maqsadida ijtimoiy tarmoqlar jiddiy kuzatilishi va buning ortidan asossiz xabarlarni tarqatganlikda gumon qilinib, migrantlarga ham choralar ko'rish boshlanishi mumkin. O'tib borayotgan haftada Rossiyada oziq-ovqat va mahsulotlarni xarid qilishda cheklovlar joriy etilishi xabar qilindi. Yirik savdo tarmoqlari olib sotarlarga qarshi kurashish va oziq-ovqat mahsulotlari narxi keskin ko'tarilib ketishining oldini olish maqsadida hukumatga shu mazmunda taklif kiritgan. Ma'lumotlarga ko'ra, ayrim hududlarda oziq-ovqat mahsulotlarini bir necha tonnagacha miqdorda xarid qilish holatlari qayd etilgan. Mahsulotlar xaridi bu tarzda davom etsa, mamlakatda mahsulot taqchilligi va narxlarning qimmatlashishi kuzatilishi mumkin. Shu sababdan hukumat oziq-ovqat mahsulotlari xarid qilishda har bir shaxs uchun minimal qiymat belgilamoqda. Avvalroq Ashan chakana savdo tarmog'i esa allaqachon bir xaridorga sotiladigan mahsulotlarga cheklovlar joriy qilganini e'lon qilgan edi. Endilikda har bir xaridor 10 kilogramdan ko'p bo'lmagan shakar, 10 shishadan ko'p bo'lmagan o'simlik yog'i, har biri 2 kilogramdan bo'lgan 5 o'ram un va 3 quti tuz sotib olishi mumkin. Shuningdek, har bir iste'molchiga 10 paketdan ko'p bo'lmagan oziq-ovqat mahsulotlari, makaron, guruch va boshqa don mahsulotlari sotilmaydi. Aytish kerak, sanksiyalar va turli yirik kompaniyalar Rossiyada o'z mahsulotlarini sotmasligini e'lon qilishi ortidan onlayn firibgarlar ham ancha faollashib qoldi. Ijtimoiy tarmoqlarning rus segmentida turli texnikalar va elektron jihozlar, boshqa turdagi buyumlarni chegirma asosida yoki eski narxlar bilan sotib olish haqidagi reklamalar kundan kunga ortib bormoqda. Firibgarlar sodda va ishonuvchan insonlarni tinimsiz izlab, internet olamida ularga qarmoq tashlamoqda. Siz esa aldanganlardan bo'lib qolmang, ehtiyot bo'ling. Migrant Mobi Rossiyadagi mehnat migrantlarimizni ogoh bo'lishga chaqirib, quyidagi maqolada qator tavsiyalarni bildirgan edi. Bu haftada Singapur ham sanksiyalarga qo'shildi. Shunday qilib, Rossiyaning 4 ta banki VTB, Web,
Promsviyaz Bank hamda Rossiya banklari bilan operatsiyalar amalga oshirish taqiqlandi. Yirik kompaniyalar Rossiyani tark etishda davom etmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarining Nasdaq birjasi Rossiyaning Yandex va Ozon kompaniyalari qimmatli qog'ozlari savdosini to'xtatdi. Microsoft kompaniyasi Rossiyada yangi mahsulotlarni sotish va kompaniya xizmatlarini ko'rsatishga chek qo'ydi. Xalqaro onlayn to'lov tizimi PayPal ham Rossiyadagi faoliyatini to'xtatdi. Bugun esa Visa va Mastercard ham Rossiyadan chiqishini e'lon qildi. O'tib borayotgan haftada Turkiyada COVID-19 bilan bog'liq cheklov choralari ancha yumshatildi. Xususan mamlakatda HES kodlari bekor qilindi. HES kodi bu Turkiya Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan COVID-19 virusini yuqtirgan kishilarning harakatini kuzatish uchun kiritilgan shaxsiy kod bo'lib, deyarli barcha davlat idoralari, shifoxonalar, banklar, pochta bo'limlarida talab etilayotgan edi. COVID-19 tahlili ijobiy chiqqan fuqarolarning QR kodlari bloklanib, jamoat joylarida harakatlanishga cheklov qo'yilayotgan edi. Bu do'kon va metroga kirishga ham to'sqinlik qilardi. 4-martdan e'tiboran Turkiyada HES kodlari bekor qilindi. Bu haftaning eng noxush xabari bu Rossiya aviakompaniyalarining xalqaro parvozlarni bekor qilgani bo'ldi desak, yanglishmaymiz. Chunki bu Rossiyada mehnat qilayotgan barcha migrantlarga to'g'ridan to'g'ri daxli bor holat hisoblanadi. Endilikda O'zbekistonga faqatgina monopol bo'lgan Uz Airways aviakompaniyasi parvozlarni amalga oshiradi. Hozircha milliy aviakompaniyamiz Rossiyadan O'zbekistonga qo'shimcha charter reyslar amalga oshiriladimi degan savolga oydinlik kiritganicha yo'q. Ma'lumki, Ukrainada harbiy harakatlar boshlanishidan avval Rossiyadan O'zbekistonga qaytish aviachiptasi 3-5 ming rubldan sotilayotgan edi. 5-mart kuni O'zbekistonga aviachiptalar 30 000–42 000 rublga baholandi. Quyidagi jadvalda qaysi aviakompaniyalar Rossiyadan xalqaro yo'nalishda parvozlarni amalga oshirayotganiga doir ma'lumotni o'rganishingiz mumkin. Yakunlanayotgan haftada bevosita mehnat migrantlari va ularning oilalarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga doir qaror qabul qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev xorijda mehnat qilayotgan migrantlar va ularning oila a'zolariga moddiy yordam ko'rsatish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Unda moddiy yordam ko'rsatish Rossiya Federatsiyasi, Turkiya hamda Qozog'istonda tashqi mehnat migratsiyasi agentligining 12 vakillik institutini joriy qilish nazarda tutilgan. Qolaversa boshqa turli ijtimoiy himoya choralari belgilangan. Migrant Mobi o'tib borayotgan haftada o'z o'quvchilari uchun qiziqarli suhbatni tayyorladi. Mehmonimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev bo'ldi. Kelasi haftada ushbu intervyuni to'liq shaklda tomosha qilishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan tashqari sizlar uchun O'zbekistonning barcha hududlarida faoliyat ko'rsatayotgan Yapon tili va Kaspiy malaka test markazi faoliyati haqida reportaj tayyorladik. Qolaversa 4-martdan e'tiboran Yaponiyada ishlash istagini bildirganlar uchun testga qatnashuvchilardan hujjatlarni qabul qilish boshlandi. Mazkur imtihonlar ilk marotaba O'zbekistonda o'tkazilmoqda. Imtihonlar 9-19 mart kunlari Toshkentda bo'lib o'tadi. Qisqacha mana shular edi. Siz bilan jurnalist Tolib Rahmatov bo'ldi. Muhimi tansihatlik va xotirjamlik. O'zingizni asrang. Keyingi hafta yakunida ko'rishguncha salomat bo'ling.